Bismillahirrohmanirrohim. Aslida yangi mashinalarni salondan arzon kelishli qilib berib yuboramiz, xudo xohlasa. 2025-yil C16 доп опция. Краска si идеальный, top-toza, bitta joyida ham qirilgan joyi yo'q, 22 ming yurgan. Buni narxini 27 800 ga bo'lsa, baraka qilamiz. Agar 207 24-yil масло mashinani 21 mingga beraman, qora. Yuvanab, масло mashina, ikkita гарантийный, официальный olib chiqilgan, garantiya beramiz mashina, 21 500 dan beramiz ikkalasini, масло mashina. Ozgincha yurganlar desa, 2025 29 ming yurganini 19 500 ga beramiz. Top-toza, bu ham гарантийный. BYD Song Pro 2024 yil 46 ming yurgan, 19 700 ga bo'lsa, baraka qilamiz. Leap Motors C11 23 yil 54 ming yurgan, 19 300 ga bo'lsa, baraka qilamiz. Идеальный mashina bu ham. JAC Aion 2023 yil 70 ming yurgan, краска si top-toza, bir qo'l haydalgan, 17 mingga beraman. Идеальный bu ham, bir qo'l haydalgan, o'zidan tanishlar mashinasi. Buyuk 2024 yil 28 ming yurgan, 14 500 ga bo'lsa, buni baraka qilamiz. Malibu hech qayerda yo'q, масло si, mana масло sini olib kelib qo'yganmiz. 32 500 ga beraman масло mashinani. Mana shu qo'yib kelgan mashinalarim hammasini трейд-ин xizmatini qilib beraman. Eski mashinalarni olib kelsanglar, uni hisoblab, chiroyli narxda hisoblab olib qolib, bunisini kerak bo'lsa, nasiya savdo ham qilib bitirib beramiz, xudo xohlasa. Bosamiz. Mustang Auto eng ishonchli hamkor.